Shunaqa upakovkalar bo'lyapti. Laykni bosib qo'yaverasizlar. Kimga qanaqadir go'shtlar kerak bo'lsa, zakaz qilaveringlar, bemalol cheklanmagan miqdorda overamiz. Mana bu bizning brend. Vakuum jarayoni ketyapti. Mana. Bedanani 3 tadan upakovkaga solib vakuumlash jarayoni. Operatorlarimiz kuchli kuchli operatorlar kelgan. Nomer 1 operatorlar. Mana, hamma обстановка bor, hammasi четкий, joy zo'r, qassobxona zo'r. Ishchilar nima deysizlar? Yaxshimi joyimiz? Ha? Mana, layk bosib qo'yinglar.